Assalomu alaykum azizlar. Xudo xolasa bugun 24-yanvar sanasi bo'yicha havo juda ham zo'r. 9 etaj arzon tovarlarni ochdik. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin har xil tovarlarimizdan. Yana birinchi bo'lib qoidaga muvofiq ro'mollarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Ro'mollarimizni har xil variantlari yetib keldi azizlar. Yana ranglarini xohlagan svetingizdan tanlab olaverasiz. Yana вообще zo'rlari keldi. Yine yirik gullilari 10 ming so'mdan akajon. 10 ming so'mdan. Bir blokida 10 tadan bo'ladi azizlar, bemalol kelaverasizlar. Ina hozir sizlarga bemalol ochib kattaligini ham ko'rsataman buni. Har bittasini razmeri bir xil, materiali bir xil, sig'anib ketmaydi. Bemalol kelib ushlab ko'rib, o'rab ko'rib ham olaverasiz. Ina sifati zo'r, xudo xolasa. Yupqa bo'lib, yupqa ham emas. Bemalol hozirga o'rab yurishibdi olib ayollar. Ina kattaligi dim zo'r, ushlab ko'ring ana. Boshingizdan siyg'anmaydi. Bo'shiqqina xudo xolasa. Ina dim zo'r 10 ming so'mdan ro'mollarimiz, kelaverasizlar. Xohlagan rasvetkangizdan tanlab olaverasiz. Ina. Выбор ko'p. Тигровка deysizmi, xohlaganingizdan. Ina dim ajoyib tigrlarimiz ham kelgan. Mayda gulli deysizmi, xohlaganingizdan bor. Kelaverasizlar hojonalarimizga. Ina umra ro'mollarimizni ham olib kelib qo'yganmiz. Dim ajoyib ro'mollarimiz 10 ming so'mdan. Tanlaganingiz shu yerda 10 ming so'm qo'lingizga kirgani. Endi ichkariga kiramiz, xudo xolasa. Mana shu yerdan boshlaymiz. Bismillah. Ana sizlar uchun massalarga o'tamiz. Hop, azizlar. Bismillah. Velvetlarimiz qalin variantlari yetib keldi. O'tgan safar 15 ming so'mdan talomon bo'lgan velvetlarimiz keldi. Ayni 15 ming so'mdan ikki xil varianti bor hozir. Yashili bor, qorasi bor. Xudo xolasa kelaverasizlar. Ina 15 ming so'mdan qalin velvetlar, kateli variantlar. Ina esa qora sveti ham keldi azizlar. Ina dim ajoyib 12,5 ming so'mdan ina velvetlarimiz, xudo xolasa qalin xillaridan ko'rib bemalol tanlab olaverasizlar. Velvet qalinligini endi двойка ga, xudo xolasa тройка ga, hammasi тоненький ko'ylakka, jemferga, hammasiga bo'laveradigan variantidan 12,5 ming so'mdan bularimiz. Шотландка katelilari bor imonning. Bularimiz qalinroq varianti bo'ladi, 15 ming so'mdan kelaverasizlar. Endi bambuklarimiz, eni 2 metrli bambuklarimiz, xudo xolasa mana sovuq tushib qoldi. Shunga zo'r bo'ladi. Xalatga ena dim ajoyib 2 qavatli bo'ladi, eni 2 metr bo'ladi. Azizlar, bemalol kelaverasizlar, qat ajramaydigan variantidan bo'ladi. Ikki xil rasvetkasi bor shoyini. Ena immunnisi u sariq variantidan bor. Eni 2 metrdan 2 qatli, bularni 25 ming so'mdan скидка ga tashlab berganmiz. Kelaverasizlar. Endi immunni variantlari ham bor buni. Ina zebra xili. Nima ajoyib turadi. Bularimizni faqat 2 rulon qoldi. 30 ming so'mdan qilib beryapmiz. Imon qizil shoyi bilan. Полоска li varianti, qizil shoyiligi varianti bor. Bularimizni 30 ming so'mdan beryapmiz azizlar. Королевский zarli печать li. Ina. Eni 2 metrdan sal kichikroq bor, 180 bo'ladi. Eni bemalol 2 metrdan ko'ylak chiqaradi. 25 mingdan sotayotgandik. Bularni скидка ga tashlab berdik. 20 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Endi 20 ming so'mdan xohlagan rasvetkangizdan tanlab olib ketaverasiz azizlar. Endi bemalol xudo xolasa tanlab kelaverasizlar. Bu yerda Milana degan tovarlarimiz 30 ming so'mdan. Endi вечерний ko'ylaklarga, to'y kechalariga har xilidan rasvetkalarni tanlab olib ketaverasizlar. Oqidan bor, gold цвет i bor. Ko'rinyaptimi? Nima ajoyib. Voy. Ena gold цвет lari. Bemalol kelib xohlaganingizdan tanlab olaverasiz. Eni 1.70 bo'ladi, Milanalarimiz 30 ming so'mdan tanlab olib ketaverasizlar. Endi bularimiz geroin zarli varianti. Yana ko'rib turibsiz, yangi, hali buzilmagan blokda. Yana bemalol kelib tanlaverasiz 15 ming so'mdan. Buni ham vibrlari bor. Yonib turibdi. Xudo xolasa kelaverasizlar 15 ming so'mdan azizlar. Har xil gullilaridan bor. Ay sumkangizni olib turasiz. Endi azizlar sizlarga vibrlarni ko'rsatamiz xudo xolasa. Endi dim zo'ri. Xudo xolasa kelaverasizlar 15 ming so'mdan. Zarli varianti ham, qoshli varianti ham bor azizlar, kelaverasizlar. Bular qoshli xillari 15 ming so'mdan. Bular zarli variantlarimiz 15 ming so'mdan. Buni qarang. Вообще zo'r. Ko'ryapsizmi? Yonayotibdi. 10 metr 10 metrdan oladigan mach. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bemalol kelinni boshiga, qudaga hammasiga ketaveradigan variantidan bo'ladi. Endi 15 ming so'mdan tanlab olasiz. 15 ming. Ova, 15 ming so'mdan. Tilqilarimiz bor, bemalol kelaverasizlar tilqilarga. Endi ajoyib tilqilarimiz. Xudo xolasa 12,5 ming so'mdan tilqilar. Ena, ena 1.30. Vishipkali varianti, qoshli varianti, однотонный variantlari bor. Kelaverasizlar. Kupra tovarlarimiz, azizlar, xudo xolasa ena kupralarimiz kelgan, kupra bomba bo'ladi bular. Ena 1.60, 12,5 ming so'mdan. Rulonga 12 ming so'mdan qilib beryapmiz azizlar. Ena. Rulon bahoyimiz ham arzon. Kelaverasizlar. 12,5 ming so'mdan kupralarimiz, mramorlarimiz bor. Однотонный mramorlar, pechat bosilgan gulli mramorlarimiz bor. Ina. Nima ajoyib, rangi bir xil, guli boshqa-boshqa azizlar. Kelaverasizlar, xohlagan gulingizdan tanlab olib ketaverasiz. Ina. Ko'ryapsizmi? Yonayotibdi, xudo xolasa tanlab olib ketaveramiz azizlar. Shoylarimiz 12,5 ming so'mdan. Ina. Shoy variantlari ham bor. Xudo xolasa kelib tanlab olib ketaverasizlar. Nima ajoyib. Ena, endi bu tarafimizda xudo xolasa panteralarimiz 12 17,5 ming so'mdan panteralar. Ena, xushro'ylari bor. Har xil variantda bomboq bo'ladi bularimiz. Endi tanlab olib ketaverasizlar. Nima ajoyib, xudo xolasa. Har xil variantlaridan bor, ranglarni tanlab olaverasizlar. Yana 1.60 panteralarimiz 17,5 ming so'mdan. Shu yerda ko'rib turgan markiza, shers, angorkalarimizni 25 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qalin varianti. Yana zarli, shers, angorkalarimiz. Xohlagan rasvetkangizdan tanlab olasiz. O'lchab beramiz xudo xolasa 25 ming so'mdan. Azizlar, kelaverasizlar. Bu tarafimizda naturalkalarimiz doktorniy variantidan bo'ladi. Ikki xil do'nadigan xilini, originali birinchi sorti bo'ladi. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Rasvetkalari dim ko'p. Yana 1.70 yana do'nib turadigan bulutli variantidan bo'ladi. Bu ikki xil do'nadi, ko'ryapsiz. Xina svetga ham, qora svetga ham do'naveradi. Bemalol kelaverasizlar. Endi abishnilarimiz bor. Bularimiz ham yana 1.70 originali do'nib turadigan birinchi sort bulutli variantidan 50 ming so'mdan bo'ladi bularimiz. 50 ming so'm aka. Ena, nima ajoyib, kelaverasizlar. Har xil rasvetkalardan bor. Ena, birinchi sort originali bo'ladi. Yana feruza qosh svetlari bor. Har xil rasvetkalarni tanlab olib ketaverasizlar. Ena, ishonaveringlar, 5 yisi originali shu bo'ladi azizlar. Yana 1.70lik gold svetlari har xilidan. Ena, rasvetkani ko'rib turibsiz, bemalol tanlab olib ketaverasizlar. Bu yerda ikki xil varianti bor, doktornisi bor, abishnisi bor. 50 ming so'm, 55 ming so'mdan. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Endi ena, bu Lastegra degani. Ena xameleon variantidan. Lastagrasi bu eng zo'ri bu. Fulli deydi-ku. Xudo xolasa bu materiallarimizni fulli kelaverasizlar. Bu mramor variantidan. Bularni 65 ming so'mdan sotganmiz. Yani joyida ham bu narxdan yo'q, o'zimizni qo'yib beradigan bahodan 55 ming so'mdan tanlab olaverasizlar bularni. Lastagralarimiz 55 ming so'm однотонный. Bular 45 ming so'mdan ana. 45 ming so'm. Aynan bular ham doktorni lastagra deyiladi. Bular ham тигровка variantidan. Ina 45 ming so'mdan. Har xil variantidan bor. Tanlab olaveramiz. Ina gullarni o'zinglar saylab olib ketaverasizlar. Doktorni bo'ladi. Bular ham lastagra nomi. Xudo xolasa kelib tanlab olib ketaveramiz. Har xilidan bor. Ena dim ajoyib. Xudo xolasa kelib saylaganingiz mana shu yerda 45 ming so'm. Endi gullilarni скидка ga tashlab berganmiz 45 dan 40 ming so'mga tushgan bilasizlar. Hozir ham shu narxda xudo xolasa beryapmiz ina. 40 ming so'mdan saylab olaverasizlar. Gullilari bor, har xilidan kelgan. Ena gullari. Ko'raverasiz bemalol kelib tanlab olib ketaverasizlar. Ina фисташка цвет larimiz bor. Gullilari 40 ming so'mdan. Ina bular do'nib turadigan bulutli original variantidan bo'ladi. Ana тигровка lastagralarimiz 45 ming so'mdan bo'ladi azizlar. Endi bu tarafimizda keldi yangiliklarimiz, toza tomirlar, toza shoyilar. Ina shoyini ham ajoyiblari keldi bilasizlar. Har xil расцветка si, har xil gullilari keldi. Ina malina цвет i, sariq цвет lardan, тигровка bularni tomirli variantlari ina. Xudo xolasa kelaverasizlar, mana shu yerdagilar hammasi shu tomirdan boshlab 35 ming so'mdan. 35 mingdan ina расцветка larni saylab olib ketaverasizlar. Ko'ring, dim xushro'y. Kelib saylab olib ketamiz mana shu yerdagilar hammasi. Ina 35 ming so'm. Ajoyib variantidan bo'ladi. Ina фисташка фиолетовый цвет lari ham bor. Qarang, bulutli xudo xolasa do'nib turadigan, bular ham original varianti bo'ladi. 35 dan tanlab olib ketaveramiz. Endi натуралка larimiz tilqi varianti. Gullarini, qoshlarini bemalol ko'rib olaverasizlar. Yana 1.70 lik originali. Ina millionerkalarimiz bor. Millionerkalar xudo xolasa har xil variantidan ina gullilarni ko'ring. Bular baxtli ayol, brilliant qoshli bo'ladi. Ina dim ajoyib, xudo xolasa kelaverasizlar. Qoshlari xudo xolasa Swarovski dim zo'r bosilgan bo'ladi. Ina originali birinchi sorti doktorniy varianti bo'ladi. Tanlab olib ketaverasizlar 75 ming so'mdan. Ina. Endi bularni toshi kattaroq, yirikrog'i, ham qosh ko'prog'i keldi. Ina doktorniy varianti xameleonga bosilgan bo'ladi, ikki xil do'nadigan variantidan. Ina 80 ming so'mdan ichini qoshlarini ham to'ldirib olib kelib qo'ydik, ina ko'ringlar. Har xil цвет lardan bor. Har xil расцветка larni tanlab-tanlab olib ketaverasizlar. Xohlagan цвет ingizdan bor. Ina. Фиолетовый deysizmi, фисташка deysizmi? Ina бордовый qizillari, xudo xolasa kelaverasizlar. Bular 80 ming so'mdan azizlar. Ina osilganda turishini ko'ring buni. Xudo xolasa kelib tanlab olib ketasiz. Eng zo'ri, eng oliysi shu bo'ladi 80 ming so'mdan. Bu yerda boy xonimlarimiz original orqasi qora, yana 1.60 lik variantidan. Gulli xillari ham тигровка variantlari har xilidan bor. Ina 25 ming so'mdan azizlar. 25 ming. Ina yaproqlilari ham keldi xudo xolasa. Har xil variantlari. Qarang. Вообще chiroyli. Swarovski qoshlari xudo xolasa ko'chib ketib qolmaydigan variantidan bo'ladi. Tanlab-tanlab olib ketaverasiz. Xohlaganingiz mana shu yerdagilar shunday qo'yib beramiz 25 ming so'mdan azizlar. Azizlar, shu baladi eng zo'rlarini olib kelib qo'yganmiz. Пухок ko'chib ketib qolmaydigan varianti. Ina qirqqaningizda uchadi, lekin u boshqa joyidan uchmaydigan variantidan bor. Originali bo'ladi. Xudo xolasa momiqqina, xudo xolasa yumshoq. Har xil variantlaridan bor. Ina 40 ming so'mdan. 40 ming so'mdan metri tanlab olasiz, yana 180lik bo'ladi. Rasvetkalari bor, xudo xolasa yana. Har xil variantidan tanlab olib ketaverasiz. Yana qora variantlari ham kelgan. Qorasini qarang, вообще zo'r narsa. Yumshoqqina. Mashinaga, чехол ga, уголок larga, pancho, jaket hammasiga zo'r bo'ladigan variantlari. Endi yumshoqligini qarang buni. Endi yopib olsangiz bor, ayiq deb o'ylashadi. Bemalol kiyib qo'rqitib yuraverasiz bolalar. Kelaverasizlar, yana dim zo'r variantlaridan 40 ming so'mdan, yana 180liklari. Endi umuqini qarang. Yumshoqligini qarang bu. Maza qilib qitig'ingiz ham kelib ketadi. Endi o'ng'ay. Haqiqiy bo'ri. Kelaverasizlar, xudo xolasa 40 ming so'mdan shubalarimiz. Endi ko'rpalarga o'tamiz. Ko'rpalarimiz eni 2 metr bo'ladi, 3 qavatli, ichi paxta bo'ladi buni azizlar. Sintifon emas. Endi har doimgidek ko'rsatib o'tamiz. Ichidagi paxtalarni. Чистый paxta, birinchi sort paxtadan bo'ladi. Eni 2 metr. 220 olsangiz bitta do'xspanliga, ko'rpa, одеял hammasiga bo'laveradi. Jaketga, panchoga ham bo'laveradi bularimiz. To'n qilib ham kiyib yurishibdi. Yana o'zimiz ham to'n qilib kiyib qo'yganmiz, ko'rgansizlar. Тигровка variantlari bor. 30 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Ko'rpalarimiz, yana kelaverasizlar. Uyi biri bor. Jimfirli tovarlarimizni 30 ming so'mdan sotyapti, bilasizlar. Ina. Hozir bu yerda ikkita расцветка si bor. Tashqariga tashlab qo'ydik. Qolgan расцветка lari ko'p. Xudo xolasa ko'chada. Ina. Jimfirli, двойка lik hammasiga bo'laveradi. Xudo xolasa ангорка variantidan 25 ming so'mga tushirib qo'ydik azizlar. 30 ming so'mdan 25 ga tushdi. Bularni ko'rsatdik. Xudo xolasa ina расцветка lari bor, shoyi натуралка larimiz har xilidan keldi. 35 ming so'mdan. Tomirlarimiz ham, shoyilarimiz ham 35 ming so'mdan bo'ldi. Ina. Kelaverasizlar bu tarafga. Bu tarafimizda bambuklarimiz eni 2 metrlik bir qavatli bambuklar однотонный variantidan bo'ladi 15 ming so'mdan. Kelib saylab olib ketaverasizlar, issiqqina bo'ladi bu ham. Endi двойка larga, xalatga вообще zo'r narsa azizlar. Eni 2 metrdan ajoyib narsa 15 ming so'mdan beryapmiz. Ena bomba скидка shular. Расцветка lari bor. Saylab olib ketaverasizlar xohlaganingizdan. Ena. Hali buzilmagan rulonlarimiz bor. Elektr varianti har xillaridan bor. Kelaverasizlar. Bular 15 ming so'mdan. 12,5. 15 mingdan tanlab olib ketaverasizlar. Bambuklarimiz, ina elektr variantlari. Bemalol xohlaganingizdan olib ketaverasiz. 15 ming so'mdan bambuklarimiz tanlab olaverasizlar. Endi bu tarafimizda jazloyin gerayin shoyilarimiz, мрамор gulli pechatlarimiz joylashgan. Xudo xolasa 12,5 ming so'mdan. Endi yonishini qarang, xudo xolasa kelaverasizlar. Har xil variantlaridan bor. Saylab olib ketaverasizlar. 12,5 ming so'mdan jazloyin gerayinlarimiz. Ina shoyi variantidan bo'ladi. Har xil цвет lari bor. Bemalol kelib полоска li variantlari, мрамор larimiz pechatli xillaridan bo'ladi. Ina pechatlarni qarang, gullar o'zidan chiqadi. Yuvganingizda ular o'chib ham ketmaydi. Yana 180lik nima ajoyib мрамор larimiz yana. Hammasi toza keldi bular. Yana variantlari, выбор lari ko'p. Xudo xolasa kelaverasizlar. Azizlar, mana shu yerdagilar hammasi 12,5 ming so'mdan tanlab olib ketamiz. Gerayin, мрамор, pechatli, shoyi hammasidan 12,5 ming so'm faqat 9 etajda.